Matbuot anjumanimiz davom etadi. Endi sizlar bilan muloqotda Bunyodkor jamoasi bosh murabbiyi Mirjalol Qo'choqovich Qosimov bo'ladilar. Bugungi o'yinga siz bahoingiz. Endi assalomu alaykum avvalambor. Xudoga shukr, milliy chempionatimizni ham boshlab yubordik. Albatta, hammamizda his hayajon ko'proq bolalarda edi, yigitlarda. Albatta, o'yinga tayyorgarlik ko'rib biluvdi Olmalov AGMK jamoasi ham hozir yaxshi va shakllangan jamoa, qolaversa qarshi hujumda va ko'proq standartligiga e'tibor berishini o'shanga tayyorgarlik ko'rgan edi. Albatta, qaysidir ma'noda chiqdi, lekin o'sha birinchi bo'limda o'sha his hayajon o'z ta'sirini o'tkazdi. Ikkinchi bo'limda ozgina futbolchilar o'zini bosib olib, albatta qanaqadir ma'noda fora berdi. Men o'ylaymanki, necha durang o'yin, masalan, qoniqarli deb o'ylayman. Unga hozir chetga ketish kerak. Klublar o'rtasida kelishuvga kelinmayapti, hali noma'lum, lekin o'sha o'tgan yili gaplashilganda Gadoyev chetda o'ynash anaqasini aytgan, o'shaning uchun ham qaytarayotganimizda shunaqa gaplashgan edi. O'shaning uchun hozir ikkita jamoa o'rtasida kelishuvga kelishilyapti. Bunga ozgina vaqt kerak. O'shaning uchun ham bugun jamoamizga yordam beraman. Endi albatta kirishib ketish qiyin va aytaman, o'sha farqi yo'q. Agarda futbolchi 17 yoshmi, 35 yoshmi, his hayajon bo'lmasa, bundan ko'ra maydonga chiqish kerak emas. Har bir o'yinda u ichidan qanaqadir hayajon o'tish kerak. Bu qanaqadir aytadi ruschasiga, ozgina mandraj ham bo'lish kerak. Lekin mana shu yig'ilda o'sha o'rtoqlik uchrashuvi, nazorat o'yinlarida yomon taassurot qoldirishmadi, lekin o'sha farqli ravishda albatta birinchi o'yin milliy chempionatimizdan va mana bunaqa o'yinlarda albatta bugun to'g'risi Murodning o'yini unaqa chiqqani yo'q. Va endi albatta bu yerda raqib jamoasi ham imkon qadar o'yin bermasga harakat qildi. O'zingizlar ko'rdinglar, 3 ta himoyachi o'rtada va qanotlarda o'ynadi. 5 himoyachi bilan ko'rinib turdiki, qarshi hujumda o'ynash va birinchi bo'limda qanaqadir o'z samarasini berdi ular. Endi Rasul bu haqiqatan ham debyut qildi yosh o'yinchimiz, lekin farqli ravishda yoshlar bilan kattalarning o'yini juda ham o'ta tez o'ylash kerak. Ko'rinib turibdi his hayajon nimaki tezroq qoptuvdi berib yuborish, lekin bilaman o'yinni kallasi joyida yaxshi o'ynaydi, lekin shu narsaga ham ozgina vaqt kerak tushib ketishiga. Я считаю вот это, но что меня радует, бились до конца. Это самое главное, в играх очень много, ну, много еще у нас впереди игры. Естественно, вот это желание. А футбол не без этого. И великие игроки тоже ошибаются. Поэтому здесь я нормально смотрю, еще у нас целый сезон. Ну, я думаю, с игры к игре будем прибавлять и уменьшать браков, конечно, естественно, в простых ситуациях. Это непозволительно. Aytilayotganda mashg'ulot tarafidan o'ylamasam bo'ladi, nimaki bu narsalarga bizga katta e'tibor beriladi. Himoyachilar bilan ham ishlaniladi, yarim himoyachi hujumchilar bilan. O'shaning uchun ham endi o'sha aytayotgan narsam bu o'zimni oqlash yoki bolani oqlashdan emas. Albatta, hujumchi bo'lgandan keyin 90 minut ichida vaziyat topish kerak. Lekin yana o'sha aytayotgan narsamda o'sha o'rtada ko'rdinglar 3 ta sentralni himoyachi harakat qildi, albatta ular ham qanaqadir to'suvlik qilishdi. Yo, endi tushundim. Albatta bugun ikkita tayanch yarim himoyachi bilan harakat qilindi. Manchi Jovlon va o'sha 44-chi nomer deb o'ynayotgan bola ham yomon o'yin ko'rsatgan yo'q. Ya endi o'zitga o'zir. Endi yo, mana o'shancha aytdim, sizning gapingizni ana davom ettirib ketdim. O'shaning uchun nima deydi, ularda tezroq o'ng qanotdan chap qanotga
Endi nimaki yana o'sha narsa raqib jamoasi ham bermadi, o'rtani juda ham zich yopilgan edi. Ko'rgan bo'lsanglar, ko'rdinglar ham, masalan, uchta o'sha o'rtadagi himoyachi, chap tarafda chap qanot himoyachisi, o'ng tarafda Hojakbar, masalanda nimoqchi bo'lganmi, bularni o'sha chayqatib kirish kerak. Juda ham qiyin, tepalatib berib bo'lmaydi. Bo'y uzun, baquvvat o'yinchilar. Pastdan juda ham zichlik, juda ham bo'shlik yo'q edi. O'shaning uchun ham shu narsani aytganingizda tezroq o'sha qanotlarni almashtirish. Endi men o'ylaymanki, vaqt soati bilan endi har bir jamoa ham bizga masalan 5ta himoyachi bilan o'ynamasa kerak deb o'ylayman. Hattodir shu narsalar ham baribir talab ham qo'yiladi, o'rtadan yorib kirilishlar. Ay chiqmadi yo'q o'tadi vaqtli. Ular chiqmadi. Endi mayli, endi to'g'ri, o'shaning uchun ham o'yindan oldin o'sha ustanovkadan ham aytilgan edi. Nimaki baribir raqiblarni o'rganamiz. Endi boshqa o'yinlarda masalan 4ta bo'lsa, уже bo'shliq ham bo'ladi. O'shaning uchun ham u taraflarni ham. Endi har bitta anu nima deydi, raqib berishiga ham bog'liqda o'yinni berishiga. Lekin xudo xolisi o'sha aytganimdek jangovar oxirgacha kurash, chiroyli to'p bilan aniq muomala qilish. Meki biz ham o'yinimizni to'p bilan. Mana shu savollar tugadi. E'tiborli uchun rahmat. Keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Salomat bo'linglar.